بسم الله الرحمن الرحيم. Rahman va Rahim Allohning nomi ila boshlayman. تبت يدا أبي لهب وتب. Abu Lahabning ikki qo'li halok bo'lsin, halok. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Unga moli va kasb qilgan narsalari foyda bermadi. سيصلى نارا ذات لهب. U tezda alangali o'tga kirib kuyadir. وامرأته حمالة الحطب. Va uning o'tin ko'targan xotini ham. في جيدها حبل من مسد. Uning bo'ynida eshilgan arqon.